Aytvoraman, aytvoraman deb turibmanda, ishonasizlarmi? E'tiboring, e'tiboring deb turibman sizlarga. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Bir kun qoldi, ertaga yetamiz. O'shanda ham hayron qolsanglar kerak, qanaqa qilib shuncha narsaga ulgurdinglar deb. Voy, o'zi bo'lmayapti, lekin hozir прямой efirga chiqishim kerak edi. Hech ham planimga to'g'ri kelmayapti bugun, lekin oxirgi kun bugun, finalimiz. Kecha final edi o'zi, 12gacha hamma sovg'alarni o'ynaydigan bo'lib, 4 millionni o'ynab, endi 8 million qolib, bu yoqda yana sovg'alar qolib turgan joyimizda tadam bo'ldiyu. Shunga endi bugun baribir kechga qolyapti o'zi. Kechga man bo'sh bo'lamanda, o'shaning uchun прямой efirlarimni kechga qo'yayotgandim. Inshaalloh, kechga прямой efirda hamma sovg'alarni tarqataman, pullarni tarqataman. Shu bilan konkursimiz tugaydi. Ungacha shartlarni bajarishga ulguringlar.